Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan psixologiya fanidan, umumiy psixologiya fanidan antik davr psixologiyasi mavzusini ko'rib chiqamiz. Xo'p, rejalarimiz bilan tanishib oling. Birinchi, antik dunyoda psixika tabiatiga bo'lgan qarashlar, jon va ruh haqidagi ilk tasavvurlarning paydo bo'lishi. Uchinchi, Aristotel psixologiya fanining otasi sifatida. Mavzuni boshlaymiz. Psixologiya aynan mana shu psixologiya g'arbiy yo'nalishning aksariyat rollarida qadimgi yunon va rum faylasuflari va mutafakkirlari o'zlarining qarashlari bilan chiqqanlar. Umuman olganda g'arb davlatlari va sharq sivilizatsiya bilan yaqin aloqada bo'lganligi sababli ilmiy material va bilimlarni faol ravishda qabul qilish, o'zlashtirish mavjud bo'lib, ular inson qalbini o'rganishda amalga oshirilgan. Keyinchalik qadimgi Yunonistonda falsafasi Yevropa mamlakatlari madaniyatiga ta'sir ko'rsatdi. Chunonchi, ingliz talqinicha Yunon faylasufining xilma-xil shakllari dunyo qarashining deyarli barcha keyingi turlari paydo bo'lish jarayoni allaqachon kirgan edi. Psixologiya aynan mana shundan kelib chiqqan. Yunoncha ruh, Yunoncha ta'limot. Psixologiya fanining vujudga kelish bosqichlari. Birinchi bosqich ruh haqidagi fan bosqichi sifatida tasdiqlanadi. Psixologiyaning ushbu rivojlanish davrida inson psixikasi materiyadan mustaqil ravishda mavjud bo'lgan birlamchi narsa sifatida qaraladi. Buni osongina tushuntirish uchun o'sha paytda odamlar tananing tuzilish haqida deyarli hech qanday ma'lumotga ega emas edilar. Shuning uchun ham ular ruh insonning ruhi g'ayritabiiy narsa va odamga yuqoridan beriladi. Ruh tug'ilganda odamga beriladi va uni o'limiga qoldiriladi degan fikr vujudga kelgan. Umuman olganda psixologiya fani vujudga kelishi to'rtta bosqichni o'z ichiga olar ekan. Bugun biz sizlar bilan o'tadigan mavzu mashg'ulotida aynan antik, ya'ni birinchi etap, birinchi bosqichdagi antik davr psixologiyasi rivojlanish tarixi haqida suhbatlashamiz. Demak, miloddan avvalgi 6. milloddan 6. hamda 4. asrgacha asosiy shakllari 4-6. Teles, Pifagor, Geraklit, Demokrit, Sokrat, Aflotun, Aristotel, Epikur va boshqalar tomonidan psixologiyani fan sifatida nomga ega emas edi. Ammo odamlarning ruhiy jarayonlari, reaksiyalarining xulq-atvorni funksiyalarini va boshqa ruhiy hodisalarni tushunishga urinishlar mavjud bo'ldi. Tushuntirishlar gipoteza va nazariyalarga asoslanib, ularda inson aqliy jarayonlarni tushunishning rudimentlari shakllana boshlandi. Psixologiya bu ruh haqidagi fan. Maktablar va tendensiyalar shakllanishi, ular keyinchalik yangi zamonda psixologiyaning shakllanish davrida ham mustaqil fan sifatida psixologiyaning shakllanishining keyingi bosqichlarida ham o'z ishtirokchilari va tarafdorlarini topadilar. Psixologiya fan rivojlanishi tarixini nazar tasladigan bo'lsak, antik davr psixologiyasida ikkita asosiy oqim yuzaga keladi. Materialistlar va idealistlar. Materialistlarning asosiy g'oyasi ruh bu eng borliq, hayotning eng muhim boshlanishi, ruh atomlardan tashkil topgan, ruh alomatlari tashqi olam atomlarini o'zaro tasdiqlaydi degan bir qancha fikrlar, ya'ni tana o'limi bilan ruh bo'ladi degan tushunchalar zamiri ostida vujudga keladi. Idealistik g'oya tarafdorlari esa ruh mustaqil moddadir. U tana bilan birga, unda mustaqil ravishda mavjud. Ruh bu dunyo ruhiga o'xshash ko'rinmas yuksak abadiy prinsiplardir. Tana bu ko'rinadigan asosiy o'tkinchi tez buziladigan prinsiplardir. O'limdan keyingi ruh tanadan chiqib ketadi, boshqa hayotni davom ettiradi kabi tushunchalar vujudga kelgan. Psixikaning materialistik tushunchasi idealistik qarashlardan farq qiladi. Shu nuqtai nazardan psixika materiyadan kelib chiqqan ikkinchi darajali hodisa. Biroq materializm dastlabki vakillari ruhni tahlil qilishda psixika haqidagi zamonaviy g'oyalardan juda uzoq edilar. Shunday qilib Geraklit milloddan avvalgi 530-470-yilda Meli maktab faylasuflari Felis Anaximander'ga ergashib, ruhiy hodisalarning moddiy ta'minoti, ruh va tana birligi haqida gapira boshlaydilar.
uning ta'limotlariga ko'ra narsa va olov modifikatsiyasi mavjud bo'lgan narsalar shu jumladan jismoniy va aqliy doimo o'zgarib turadi. Bunday ta'limotda Felis Mletskiyning ham fikrlari asosiy rol o'ynaydi. Chunki bu 625-547 milliard avvalgi davrda yashagan Melit qadimgi yunon faylasufi sifatida Melit maktabi asosiy hisoblanadi. U Yevropa psixologiyasi maktabini asosiysi hisoblanadi. Dunyo tushunchalarini inson tuyg'ularining asosiy manbai hisoblanadi. U atrofdagi dunyo haqidagi ma'lumot, ruh bu harakatlanish tamoyili, aqliy hodisalarning materialistik substansiyasi deb taxmin qiladi. Uning izdoshi Anaximander Miletskiy, Anaximander miloddan avvalgi 500-547 yilda qadim Yunon faylasufi Meletsion maktabi vakili Telisni shogird hisoblanadi. Uning yutuqlari qonun atamasini fanga kiritadi. Muhofaza qilish to'g'risida qonun shakllantiradi. Aynan psixologiya sohasi uchun u tabiat to'g'risidagi nashrda birinchi bo'lib Yunon ilmiy ishining muallifi sifatida psixologiyani o'ziga xos bo'lgan ruhiy jihatlarni o'rganuvchi fan sifatida taqdim qila boshlaydi. Pifagor Samanskiy esa 1770-490 yillarda qadimgi Yunon faylasufi va matematikasi hisoblanadi. Pifagoreyning diniy va falsafiy maktab asoschisi hisoblangan bu olim tabiatning miqdoriy qonunlari uning birligi to'g'risidagi faraziyalarni ishlab chiqadi. Uning raqam sifatidagi jon haqidagi, ya'ni raqamlarni jon degan tushunchalarni raqamlarga tasdiqlashni boshlaydi. Efirning mavjudligi, makro, mikrokozmning o'xshashligi haqidagi ta'limotni yaratadi. U asosiy yutug'i psixoterapiya vositalarini ishlab chiqishga, tibbiyotni davolatchi sehrdan ajratish xususiyatini namoyon qiluvchi g'oyani shakllantiradi. Undan keyin Geraklit Efesskiy, Geraklit miloddan avvalgi 520-460 yillarda qadimgi Yunon faylasufi Suqrotgacha dialektikaning birinchi tarixi yoki asl shakli hisoblanadi. Dunyoqarash tushunchalari, ruhning qarama-qarshi tomonlari birligi, tuyg'u va oqlarni bilish mavjudligi, odamlar tabiatan keng va aslida aqlsizligi sababli tengsizligini, uning asosiy g'oyasi hamma narsa oqadi, harakat qiladi, hech narsa yashamaydi degan fikrni bildirgan. Uning ilmiy ishlari tabiat to'g'risidagi ta'limotiga bog'liq. Bundan keyin Demokrit Abdirskiy, Demokrit miloddan avvalgi 460-370 yillarda qadim Yunon faylasufi Leikip shogirdi ateizm asoschilaridan biri hisoblanadi. U dunyoqarash tushunchalarini ruh bu atomlar jismlarning tarqalishi mahsuli, qalb yumaloq atomlardan yasalgan. Sezgi organlarda kichik atomlar tashqi dunyoga yaqinroq, hissiyotlar foydali va zararli prizma orqali ko'rib chiqiladi degan g'oyani ilgari surgan. Muallifning 70dan yaqin asari tilga olinib, ulardan birontasi ham saqlanib qolmagan. Donishmandning ma'naviy kayfiyat to'g'risida, fazilat to'g'risida, tuyg'ular to'g'risida, shakllarning farqi to'g'risida, aql to'g'risida, mantiq to'g'risida, ritmlar va uyg'unlik to'g'risida, she'riyat to'g'risida, tibbiyot fanlari to'g'risida, ratsion va rasmda va boshqa asarlari ilmiy ishlari bo'lgan. Sokrat miloddan avvalgi 464 va 399 yilda yashab o'tgan olim, qadimgi Yunon faylasufi, falsafada tabiat va dunyoni hisobga olishda odamni hisobga olishga burish yasagan. Uning asosiy 3 fazilatli: mutadillik, jasorat, adolat kabi pozitsiyasi hozirgi kungacha o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Ruh bu shaxsning aqliy fazilatlari degan fikrni ilgari surgan. Dunyoqarash tushunchalari bo'yicha 3 fazilatni o'ziga xos bo'lgan xususiyatni ishlab chiqqan. Suqrot o'z fikrlarini og'zaki ravishda turli odamlar bilan suhbatlarda ifoda etgan. Biz ushbu suhbatlar mazmuni to'g'risida uning shogirdlari Platon, Ksenofonning asarlaridan ma'lumot olganmiz. Platon Suqrotning shogirdi hisoblanadi. Platon, Aristotel Platon, miloddan avvalgi 427-347 yilda qadim Yunon faylasufi
Platonizm asosisi, Suqrotning shogirdi, Aristotelning o'quvchisi hisoblanadi. Dunyo qarashi, g'oya haqiqatni ham mavjud bo'lgan o'zgarmas, o'zgarmas abadiy deb aytildi. Yaxshilik g'oyasi, ruh va tanna dualizmi, qalbning o'lmasligi, qalbning uch qismi, eng oliy tamoyil, oliy janob, jon, eng past havas qiluvchi. Uning ishlarida shtatlar, qonun, Suqrotning uzr so'rashi, Lachit, Bayram, Fidrus kabi asarlari mashhur bo'lgan. Aristotel miloddan avvalgi 384-322-yilda qadim Yunon faylasufi Platonning shogirdi, Buyuk Iskandarning tarbiyachisi, psixika haqidagi birinchi sistematik ta'limotni yaratuvchisi bo'ladi. Aristotel dunyo qarash tushunchalarini aql maqsad uchun harakat qiladi. Hissiyot bu qobiliyat, ammo faol kuch emas deydi. Sezish jarayoni idrok qilinadigan narsalarning assimilyatsiyasi qilish deydi. Bilish bosqichlari sezgi, xayol, tafakkur deydi. Ruh bu tananing yacheykasi deb ataydi. Ruh to'g'risida, orziq qilish to'g'risida, uyqu va bedorlik to'g'risida, yoshlik va qarilik to'g'risida, hayot va o'lim to'g'risida, fiziognomiya, muammolar, iqtisodiyot va boshqalar to'g'risida fanni asos hisoblanadi. Aristotel psixologiyaning asosi sifatida 384-322-yilda ruh tushunchasini ancha murakkab tarzda ruhda uning birinchi traktori bo'lib uzoq vaqt davomida psixologiyada asosiy qo'llanma bo'lgan maxsus psixologik asarlarni Aristotelning haqli ravishda psixologiya asosisi deb hisoblash mumkin ekan. U ruh tirik tananing mohiyatidir. Bu tanani tirik sifatda mavjud bo'lishga imkon beradigan narsalar. Ruh bu maxsus organ bo'lib, u orqali tanani his qiladi, o'ynaydi, idrok qiladi deydi. Ruh har xil bo'lishi mumkin. O'simlik ruhi, ovqatlanish, his qilish, hayvonlarning ruhi deb ataydi. Ruh bu tirik tananing mohiyati sifatida o'likdir, lekin uning bir qismi o'lmasdir deb ataydi. Epikurey shkolasi, ya'ni Epikurey shkolasi Afrikada miloddan avvalgi 306-yilda Epikur tomonidan asos solingan bo'lib, u 2-chi asrgacha mavjud bo'lgan. Miloddan avvalgi asrda maktabning asosiy ta'limoti Rim tuprog'ida kechirilgan. Ta'limning asosini tabiatshunoslik tashkil qilgan. Lekin u psixologiya sohasida qanday saqlashgan degan savol tug'iladi. Epikurchilar zavqni eng kerakli holat deb hisoblashgan. Va ya'ni zavqni, ammo bu holatning ularning fikrida ko'ra og'riq, qayg'u keltirib chiqaradigan ruhiy va hissiy ziddiyatlarni zarzaslanishdan voz kechish orqali erishiladi va bu eng jiddiy va oliyjanob holat deb ataladi. Epikur miloddan avvalgi qadim Yunon faylasufi hisoblangan bo'lib, uni sezgilar hech qachon aldamaydi. Shuning uchun har qanday his, har qanday idrok haqiqat degan tushunchani fanga kiritadi. Sensatsiyalar natijasida kelib chiqadigan fikrlar yolg'on bo'lishi mumkin deydi. Sezgi dalillarga zid bo'lmagan tasdiqlanadigan fikrlar haqiqatdir deydi. His tuyg'ular dalillar bilan tasdiqlanmagan qarama-qarshiliklar fikr yolg'on deydi. Ruh to'g'risida, orziq qilish to'g'risida, uyqu va bedorlik to'g'risida, yoshlik qarilik to'g'risida, hayot va o'lim to'g'risida, fiziognomiya, muammolar, iqtisodiyot va boshqalar to'g'risida fanga kiritgan. Umuman olganda psixologiya tarixida juda ko'pgina psixologik maktablar, psixologik ta'limotlar vujudga kelgan boshlangan tarixda. Ayniqsa animizmning ruhlar va ruhlarning mavjudligi butun tabiatning animistasiga ishonish kabi g'oyalar shakllangan bir jarayon vujudga kelgan. Ajdodlar jamiyatda mifologik ruh tushunchasidan hukmroq qilgan. Hissiy ravishda qabul qilingan har bir konkret narsaga g'ariib tabiiy ruh ko'plab jonlar berildi. Bizning atrofimizdagi dunyo bu qalblarning o'z bo'shimchaligidan paydo bo'ldi degan tushunchani fanga kiritgan. Geolizm, ya'ni geolizm yunoncha materiya degan tushunchani, hayot materiya. Bu barcha materiya o'z-o'zidan jahon ruhi faoliyatida ishtirok etish yo'li bilan boshqa ruh shunga o'xshash tarzda jonli bo'ladi degan fikrni kiritadi. Geolizm mantiqiy ravishda tabiatni personifikatsiya qilgan oldingi animizm shakllaridan va barcha materiyada ong yoki hissiyotning ma'lum bir shaklini belgilagan panpsixizmdan farqlanadi.
Ondan ki Elinizm davrida psikologik qarashlar miloddan avvalgi 5-chi hamda 2-chi asrlarda Yunoniston va Sharq mamlakati madaniyati elementlarining sintezi bo'lib ajralib chiqadi. Aql kuchiga oldingi davrning buyuk intellektual yutuqlariga ishonish so'roq qilinmoqda. Shubhasiz falsafasi vujudga keladi. Bu borada hukmronlardan voz kechishi tavsiya qiladi. Sitiozm dastlabki sitiozm davrida vujudga kelgan qadimgi dunyoning oxirigacha o'z ta'sirini saqlab qolgan falsafiy maktab hisoblanadi. Bunda olovli havo, cheksiz modifikatsiyadan iborat bo'lgan bir butun sifatida ifodalangan stoiklar inson ruhini ana shunday modifikatsiyalardan biri deb hisoblashgan. Dunyo pnevmasi, logolar va keyinchalik stoiklar ishonganidan taqdir edi. Inson baxti logotiplardan muvofiq yashash hisoblanadi. Ular asosan lazzat va og'riq kabi bir qancha tushunchalar mohiyatini ochib berishgan. Qadimgi psixologik fikrlarning empirik matoni na qadar mo'tada bo'lmasin, usiz fikr zamonaviy ilm fanga olib kelgan an'ana tasavvur qila olmaydi. Qadimgi faylasuflarning asarlarida psixologik g'oyaning rivojlanishida shu kungacha ta'sir ko'rsatgan ko'plab muammolar yuzaga keladi. Umumiy tuzilish ruh sirini izlashning 3 ta asosiy yo'nalishini ochib beradi. Birinchisi moddiy olamning harakatlanish va rivojlanish qonuniyatlarini, ikkinchisi jonli tabiatga e'tibor berish va bunga bog'lanish, organik va anorganik xususiyatlar o'rtasidagi farqni, uchinchisi shaxsning aqliy faoliyatini 3 shaklda ko'ra olishi. G'oyalar, qadriyatlar, madaniyat, inson madaniyati. Umuman olganda bugungi mavzumiz mana shu antik davr faylasuflarining olib borgan g'oyaviy tushunchalardan iborat edi. Foyda mavzuda quyidagi adabiyotlar ro'yxatidan foydalandik. Ya'ni o'sha Aristotelning Odisha degan kitobidan, ya'ni Aristotelning Odisha, Zelenskoyning Uchenie Aristotel Odisha kitobidan, Yaroshevskiyning Istoriya psixologiyasidan hamda Dijonning Istoriya psixologiya kitoblaridan foydalandik. Xo'p, bugungi mavzuda mashg'ulotimiz mana shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.